Yuqorida aytib o'tganimizdek, koronavirusga qarshi vaksina ishlab chiqarayotgan davlatlar orasida Buyuk Britaniya ham bor va ayni paytda ushbu mamlakatda bu jarayon qanday ketmoqda? Bu haqida aniq ma'lumot olish uchun biz ayni paytda Londonda bo'lib turgan hamkasbimiz BBC telekanalining o'zbek xizmati muxbiri Ibrat Safo bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda bog'lanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, Ibrat aka. Va alaykum assalom, Jahon. Demak, aytib o'tganimizdek, Buyuk Britaniyada ham koronavirusga qarshi vaksinalar ishlab chiqarilyapti. Ushbu jarayon hozir qaysi bosqichda? Umumiy vaksinatsiya qachon boshlanishi rejalashtirilmoqda? O'zi butun dunyo bo'ylab 20 tacha vaksina hozir 3-chi fazaga kirgan. Bu 3-chi faza bu oxirgi bosqich desa bo'ladi. Mana shu vaksinani tayyorlash jarayonidagi, mana Britaniyadagi mana shu barcha vaksinalar bu yerda ham bir nechta ishlab chiqilyapti. Ular ham 3-chi fazaga kiritilgan. 3-chi faza bu o'sha insonlarda katta ko'lamda sinab ko'rish va bu faza yaqin orada tugashi kutiladi va mana shu faza tugagandan keyin hukumat albatta hukumat idoralari uni tasdiqdan o'tkazishi kerak bo'ladi. Bo'ldi, bu xavfsiz, odamlarga bersak bo'ladi deya. Keyin u ishlab chiqarish, keyin odamlarga tarqatilishi boshlanadi. Ishlab chiqarish allaqachon boshlab yuborilgan. Ishlab chiqarishni hatto mana shu sinovlarni oxirini kutib o'tirmay, sinov bu samarali bo'ladimi, samarasiz bo'ladimi, buni kutib o'tirmasdan allaqachon bir necha oydirki boshlab yuborishgan. Mana masalan, Britaniyada AstraZeneca allaqachon ishlab chiqaryapti va bu yilning o'zida 2 milliard doza ishlab chiqarishini aytyapti va Britaniya allaqachon 100 million dozaga buyurtma berib qo'ygan. Britaniya o'zi 4 ta tashkilotga, 4 ta farmatsevtika kompaniyasiga bir necha milliondan buyurtma berib qo'ydi. Ya'ni qaysi biri o'xshab qolsa, qaysi biri samarali bo'lib qolsa, ana o'shani ishlatishaveradi. Lekin ayni damda juda ko'p pul kuyib ketishi ham mumkin. Lekin hozir bu hukumatlar albatta buni o'ylashmayapti. Eng asosiysi o'sha samarali vaksinani egallab olish deb sinovlarni o'tkazishyapti va hozir mana bir nechta sinovlar hali ham davom etyapti va shaxsan o'zim ham mana shunday bir sinovga ko'ngilli tarzda yozilganman. Hali men bilan bog'lanishmadi, lekin bosqichma bosqich mana shunday sinovlar bir nechtasi davom etyapti. Vaksina tayyor bo'lganidan so'ng Buyuk Britaniya ana shu vaksinani eksport qilish, ya'ni xorijiy davlatlarga sotishni ham rejalashtiryaptimi? O'zi bu Buyuk Britaniyaga tegishli vaksina bo'lmaydi. To'g'ri, tadqiqot Britaniyada o'tkazilyapti va aytaylik AstraZeneca yoki GlaxoSmithKline degan katta-katta farmatsevtik tashkilotlari hozir bunga mas'ul va ular Britaniyada joylashgan. To'g'ri. Lekin davlatlar bu kompaniyalarning o'zlari bilan shartnomalar tuzishi kerak. Ya'ni bu Britaniya hukumatidan olinadigan narsa emas. Hukumat unga egalik qilmaydi. Shuning uchun ham hukumatning o'zi mana shu kompaniyalarga buyurtma berib, o'zini aholisi uchun sotib olyapti. Ya'ni agar masalan O'zbekiston ham sotib olishni istasa, ana o'sha kompaniyalarning o'zlariga bog'lanib, o'sha kompaniyalarga buyurtmani vaqtliroq berishi kerak bo'ladi. Lekin ayni damda qiziq joyi mana AstraZeneca aytyaptiki va bunga Bill Gates ham yaqinda bir kelishuv bilan qo'shildi va pul tikdi shunga. 2 milliard dozadan 1 milliard dozasini o'rta va kam daromadli davlatlar aholisiga yetkazib beramiz atayin va bunda hech qanday AstraZeneca masalan hech qanday biz daromad ko'rishni mo'ljallamayapmiz deyapti. Balki baribir qandaydir to'lov bo'lar, lekin mana shu 1 milliard dozani faqat bu badavlat mamlakatlarga berilib qolmasligi uchun kam daromadli mamlakatlarga ham ajratishyapti. Chunki boshqa kompaniyalar, aytaylik Fransiyani Sanofi kompaniyasi, u ham hozir bir 60 million dozani yetkazib berish kutilyapti Britaniyaga. Ular biz prioritet qilib AQShni ko'ramiz, chunki AQSh eng ko'p pul tikdi deb aytgandi boshida. Keyin Fransiya bosh vaziri urushib berdi, yo'q, bu narsani biz qila olmaymiz, odamgarchilik jihatidan butun dunyoga bir xilda tarqatilishi kerak deb. Va mana Britaniyada sentyabrda birinchi o'sha dozasi kelishi kutilyapti, lekin bizga o'xshagan oddiy odamlar buni olmaydi. Ko'proq emas, asosan tibbiyot xodimlari, qariyalar uylarida ishlaydigan xodimlar hamda sog'lig'ida qandaydir xronik kasalliklari bo'lgan odamlar oladi. Oddiy aholi esa keyingi yilning kamida keyingi yilning boshida olishi mumkin va butun dunyoda ham shu keyingi yilning boshida boshlansa kerak
deyilyapti vaksinani berish va har bir davlatda tibbiyot xodimlaridan keyin jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra aholisidan 20%ga 20%ga bo'lib berilsa kerak degan hozircha ma'lumotlar ham bor. Ibrat aka, sizga aniq ma'lumotlar uchun katta rahmat. Biz BBC O'zbek xizmati muxbiri Ibrat Safo bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda Zoom dasturi orqali bog'landik.